Mana, azizlar, mana shu tulagim, bitta mana shu tulagim qolgan. Gap bo'lishi mumkin emas. 4,5 kiloga borib bormaydi, lekin 5,5 kilolik, 6 kilolik narsalarga adovini berib tashlayapti. Ana narigi ikkitani ham 5 minutdan 5 minutga olib bormabdi. Ikkitani 10 minutda, ha? Birinchisi ko'zi qo'yib yuborgan ekan, ikkinchisi orqamga ochib yubordi. Ochib yubor. Ikkitani 10 minutda, ikkitani 10 minutda, har 5 minutdanda. Ko'z tegmasin, juda tez, judayam. Shamu qon bor qonida, 100% shamu emas, lekin qonida bor. O'zi Koreya bilan aralashib chiqqan, ham ko'rib turibsizlar, o'ta tez, o'ta pixchi. Endi hamma xo'razvozdan xo'razini maqtaveradi-yu. Xo'razni hunarini ko'rganda, o'ynaganda ko'rdik, lekin rost aytyapmiz. Xo'raz ko'rinib turgan bo'lsa kerak. Mana shundan buyon endi yirikroq qilib bola olamiz, xudo xohlasa. Mana shu narsa, mana pixlik, tulak. Mana bu yerda zotimiz. Bah!